Qarshimizda birni mingdek ko'rsatuvchi bir dushman bor. Uningdek makr ishlatib bu xatarni bartaraf etmoqimiz lozim. Ulug' Chingizxonning huzuriga xush keldingiz. Jang faqat qurol bilangina bo'lmaydi. Sen ham arslon ovlaydigan darajada jasurmisan? Shahzodam, o'zingizga o'xshagan arslon ovlabsiz. Menga o'xshaganida qo'lga tushmasdi. Mening arslon o'g'lim. Jasorating chekiy ummon kabi. Shu bois xavotirdaman. Boshqa onadan tug'ilgan og'a esa bilginki, raqib hisoblanur. Saroydagi raqobat bu dushmanlik demakdir. Ko'z quloq bo'loygul. Uning boshiga tushgan dard davlatimiz dardi demakdir. Qashqar ishg'ol etilsa, turk olami motamda qolajak. To'xta!